Qanaqa assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Ko'pchilik bilsa kerak, простой matizda durnagi 2 rejimda ishlaydi. Ya'ni to'xtab-to'xtab ishlash rejimi простой matizda bo'lmaydi. Shuni hozir 3 rejimda ishlaydigan qilib ular tekshirib ko'rsatib bermoqchiman. Ishni kulcha tildan boshlaymiz. Ya'ni простой матизди кулча тилини олып ташлаб, ошо микс матиз дедим, ошаны кулча тилини шуни орнига қўйишимиз керак бўлади. Мана бу ўша 3-ta rejimli kulchatim. Bu o'ziniki. Bu yerda farqi o'sha oyoqchalarda ham bor. Bunda 9-ta, bunda 8-ta oyoqchasi bor. Bu kulcha til to'g'ridan to'g'ri tushmaydi, ya'ni bu shtikerdagi ozgina perdelka ishlari bor, ya'ni simlarni o'rnini almashtirish kerak bo'ladi. Mana bu 5-chi va 6-chi raqamli shtikerlarni o'rnini almashtiramiz, ya'ni yashil oq va yashil qora chiziqli simlarni. Agar to'g'ridan to'g'ri mix matizni kulchatini qo'yilsa, peridaxrinitsil kuyib qoladi. Ya'ni zamkani bo'ladi. Keyingisi fiolet va jigari. Bula hozir 7-chi va 8-chi raqam bo'lib turibdi. Fioletni 9-ga qo'yamiz. Jigaringni 8-ga qo'yamiz. Mana 7-chisiga bitta shtiker qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana shunga o'xshash shtiker. Bo'ldi, kulcha tilli shtikerda qilinadigan ish qolmadi. Endi relini ulanishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni relini ulab chiqamiz. Bu ham matiz o'sha zavodskoy to'xtab-to'xtab ishlaydigan D relisi. 5 ta oyoqli bo'ladi. Faqat buni raqamlari sal boshqacharoq. Hozir ko'rib o'tgan bo'lsa 15 31 I 53 Y 31 B va 10 kraskalangan hozir ko'rinmayapti.
Bunisi 53 K. Yani İngilizce K. Hop, oddiy universalka beshtaligini shtikeri. Plus'tan başlayalımız. 15. rakamlı ise yani çerezamuk plus gitaranı yani şu külçatırlı sımıdan olamız. Bu cigereng rengli simbol adı. Rakam bu içi gita deyem bası. 8. rakamlı sım. Ondan keyingisiga o'tamiz. Minus sulashimiz kerak, ya'ni bu reylikda 31. Ya'ni 40 31 o'zi bu doimiy minusga ulanishi kerak. Ondan keyingisiga o'tamiz. Bu sim. 53K bu suv sepa degan simi bo'lishi kerak. 1 2 3 4 ya'ni kulcha tilidagi 4-chi sim qizil sariq chiziqli simiga Suzepa deganda ismini uladik. Undan keyingisiga o'tamiz. 15 uladik. 31 53 va 1 yoki i to'g'risini ajrata olmadim. Mana shuni o'zi ulaymiz. Uchatildagi 7-chi raqamli shtiker. Bunga ham alohida shtiker kerak. Ondan keyin shtikerga o'tamiz. Xo'sh. O'rtadagi, ya'ni 31B va 53Y.
Yani E harfli oyoqchalar. Bizga 6-chi sim kerak bo'ladi. Ya'ni ko'chatdan chiqqan 6-chi yashil oq chiziqli sim. Buni kesishimiz kerak bo'ladi. Bu sim motor chigi ishlatganda orqaga qaytarib qo'yadigan simi, ya'ni joyiga qaytarib o'chiradigan simi mashhur bo'ladi. Motor chigidan kelayotgan simmi, oq chiziqli yashil simmi, 31B, ya'ni relini o'rtadagi oyoqchasiga ulaymiz. Va oxirgi ulaydigan simimiz 53E. Bu simni buzgan simimizni, ya'ni shu kulcha tilga kirish simi yashil oq chiziqli simga ulaymiz. Bo'ldi. Kulcha tilli ham, relini ham hammasi simlari ulandi. Endi tekshirib ko'ramiz. Xo'sh. Suv sepkanda burni qo'shilib ishlab turish kerak. Nasıl ishlayapti? Endi to'xtab ishlashi. Ana. İkinci rejim. Üçüncü rejim. Hammasi zavod holatda ishlayapti. Sağ olasın. Sağ olasın.